Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Biz Naymon mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Shoira opamni 64 yoshlardan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Yulduz aka nomlaridan, qolaversa qizlari Gulzoda opam, Nilufar opam, Umida opam, Nigora opam, O'g'li opam, Hakim opam, Nasiba opam va barcha kuyovlari, nabiralari nomlaridan birgalikda qutlaymiz. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrdonlar, qadrdonlar barchangizga xayrli tong barchangizga foydali xonadonda ko'rib turganimizdan, xonadoningizga mehmon bo'lganimizdan bahoyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta. Bugun chiroyli xonadagi kanalimizni ochib chiqishimizning eng asosiy sababchisi bo'lgan Shoira opam bilan markazga chorlab qoladi. Shu yerda bo'lsinlar, hurmatli qadrdonlar. Yeah.
bo'lmasdik, mendan nechchadan. Yetmishga to'kilib kelmasdi qalbim. Dedi yana qiz qilib, turdim onajon, ona dedi o'g'il qilib, to'qsang bo'ladi yana. Yechoyli sanlarni, bundan qanday o'g'lona qo'lga bo'lasiz yana bir bor bugungi bayramda, bugungi shukrona oqshomidan tamallum 64 yoshlaringiz muborak bo'lsin va albatta chiroyli guldastalar aynan siz uchun Mana bugun shu
بگن کنم دیگه هرم داشت لارم اوپا سنگل لارم خدا لارم دیگم به نظر وقت زد قلر بلار همیشه همشنده یخش کن لارم ده بار بولیشتن اون لارم از لارم اولار دشتاریم همیشه چایش بیرسن دسترخان لارگه برگه بیرسن آیده سگر تنشده ساقلک بیرسن من شوید آفرگر همه لرز حرمت لکیب سر البته حرمت عزت لبولیم زر همه لرزگه ساقلک سلامت نکلیم خدا عزت لرزگر رخمت سلامت بولیم لطفا بیشتر این چوار دیگر نخواه تو بشو تولید این چوار دیگر البته آقایم سر شد تشکلت کردن من بزرگ ایش دیگر قسمت سامرکندش میرو تشکلت کردن خط دیمان چاک دیگر تنگی بر یش کنند اما آقایشن که آمد بگیرسن تنچکلی تنچکلی بگیرسن شد یکی قزل قلسن اویلنگن اویلنگن لر بار سویلنگن اویلنگن قسمت کلی بزرگ اکی در میرا خوشگیتن من یش خوشگیتن من باسم دیر بخم من یکی در قزم بار تر نیمه کلم شده خسارت همه جایی دارم شده آینه بخش خیلی مختصر ترکیه دیگر ما بیشیل تابیه سالس نیم سر دست میرم تر شم نگم ماشین دیگر انسان بلند زر مناظر سعیم تیل تونست کنم آتامس خود را مانده چرتنچو یلده به تو بگم من Oğulun sizden padarkatı törtüncü yılda maşık kereçen biz kapıydı. Maşından maşıkça yedi dakikas, on törtte ne var bu? Bu katta baktığım anını uzun çekti. Maşı uylanmayın gibi uylansın. Maşında ben kudalarım var. Kudalar da şimdi bir gün içeri kama çöyle. Ben havas kaldım maşına kudalarım var diye. Ama maşını uzun uğruna var. Ne var aslında? بار بکردم که منتیلی شده خدا دیگه نه اشنا بولش کنم خدا بیان کنه یا نه خدا ما چند چند ماه مازو خمش ده اوزن علم اشم با اشم بود اوزن از شهرده کتا نماده اوز ساس دیگه سن یه من نماده ماشما چونکه گردن خنچه ایسان کن همسیه نمی کنوان خنچه اوزه که یاشه همسیه هاشه بود شهرسی رانه یاشه بود خدالانه یاشه بود فاخرلانم هم خدالانم هم خدام اوزه ایسان دو السلام علیکم بزن کنم ده گرگن مکنگر و ازباده مرد بگن شایر پرن تاول کب توکم پنیگه من بخشیم، از آخوند تلیم، سالت تلیم، من اشون نیوگلارم، باشگر کزلارم، کیوگلارم، هم مسنا، دولا شکرم، هم مسنا باشگر، صبح سالم کیوشم. یه ن دیل هم اشون نبزرگ اطرش نصب کنن، یوتی آجلاگ کنن بخشی. از آخوند سالت آیلری بات تلیم، خوش کارسی دولا شکرم. یه ن بذار، از اون سینم بود. این دارم با اوزم اوز کنم ده اوزم نمیسن السلام علیکم خورمت ده شده یک بودر گل برچه انسان در بگن یه رنگمز من اکی جانم ده خانه دانگه یعنی جانم آن جور خانه کرده در لایم بکرگن دفلر آلسلر خوگم بزن لایم اکی برن پوشش خرسن لایم هم آق نیوره چی وره ای وره ایگه نلرنی کورش نصبیتسن اکم یک تخزی یک تکیه او بار خدا اندلرنیم هم نصب نیخشه فرمت بزرده وان میگن آلدن گپرگر ممز خدا آمز گینی کالی برینچ رزانده مین او کشیگه شاگر کنن شو اکم شو درده اگه یک کسده شون دی همگه گیرشده من خزرد هم اصلا او خطه خدا بشکر کم کمد بر بردن زیاد کسده بر بردن زیاد میبرده
Ulayim akajon bilan yangam qushaqarisin yuzlarga kirsin. O'tirgan o'rni yo'qolmasin. Yoshlarga umrini bersin, qarilarga imonini bersin. Osmonimiz musaffo bo'lsin avval. Yurtimiz tinch bo'lsin. Kelayotgan har qanday ofat kulfatlardan, bevaqt bo'lib tuhmatlardan, o't baloyi suv borasidan, hasadchini hasadidan, tuhmatchini tuhmatidan, zolimni zulmidan, shaytonni qahridan Allohim barcha yaratgan bandalarini saqlasin. Shu yerda o'tirgan barcha insonlarni saqlasin. Mana sizlarni ham saqlasin. Ayalaringizga, shunday yigitlarni tug'ib bergan ayalaringizga, ota-onalaringizga rahmat. Bundan buyon ishlaringizga rivoj. Mana chiroyli qizimiz bor ekan. Baxti bo'lsin, chiroyli yigitlarimiz hammasi uylansin. Hamma baxt bo'lsin bu dunyoda. Hech kimni xudo kam qilmasin, iloyim. Hamma mana shunday ishlaringizga rivoj. Bersin. Sog'lik. Birinchi navbatda sog'lik. Mana yangajonim bultur shu vaqtlar bizlar juda qayg'uda edi. Juda yomon dardlarni o'tkazdim mana. Orqada qoldim. Xudoga shukr. Bundan keyin hech qachon ko'rmasin. Bu xonadonlarda faqat dasturxonlar ochilsin iloyim. Sog' bo'lingizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hammalaringizga shu yerda o'tirgan barcha insonlarni xonadonlariga ham yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin iloyim. Niyatimizga yetayik hammamiz. Alloh bergan uzoq umrni ko'rayik iloyim. Hoji onalar, hoji bobolar buni sizlarga ham nasib etsin. Yangajon, akajonim. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum sizlar. Bugun mana shunday bir joyga yaxshi xonadonda o'tiribmiz. Shoir oyining tavallud topgan kunlari. Mana hozir yuqori aytgan gaplarga qo'shib ham holatda men ham o'zimni deb so'zlarimni isbot qilmoqchiman. Birinchi o'rinda shoir oyiga tan sog'lik, dimoq sog'lik, bart tushlik tilayman. Umri uzoq bo'lsin, tan joni sog' bo'lsin. Yonidagi yori bilan qo'sha qarib davr davom surib yursin. Mana yettita bizning ortasidan yettita qiyomat, yetti o'g'il bo'larkan. Ha desa labbay kabi chaqirib turib kelib xizmatini qiladigan ajoyib qiyomlari bor. Xudo shularni ham umrlarini uzoq qilsin, qaroq martabalarini baland qilsin. Ko'nglida qanday yaxshi niyatlar bo'lsa, hamma-hammasi amalga oshsin. Shoir oy bilan yo'ldoshlar mana qo'sha qarib davr davom surib, hozir yana yaqinlarda 70 yoshlik, 80 yoshlik, 90 yoshlik, 100 yoshlik to'ylarida ham birga yuzlashib turishni Alloh menga bo'lgan nasibimizni aylagan bo'lsin. Shu yerda bizni tinglab tomosha qilib turgan aziz yaxshi insonlarning ko'nglida qanday yaxshi niyatlar bo'lsa, hamma-hammalari Alloh hammalarini Alloh iloyim ko'nglidagi niyatlariga yetkazsin. Yurtimiz, nafaqat yurtimiz, butun dunyomizda tinchlik, osoyishtalik barqaror bo'lsin. Ko'pni asrasin, ko'pni qatori sizni bizni hammagalarimizni Alloh mana bu bizni izzat qilib kelgan shoir oyini izzat qilib kelgan yigit qizlarni ham Alloh hamisha panohida asrab, avaylab, qo'llab turish bilan yursin. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlaridan so'raydi qadrim. Fursat g'animatdir shoh sahrlarla, bezamon chog'idir umr daftari. Asla umr daftarimizda ana shunday yaxshi insonlar bilan, yaxshi do'stlar bilan, yaxshi kayfiyatda o'tkazish hamisha har yili muvaffaqiyat kunlarga yetkazib Alloh nasib bo'lsa aylaga. Bizga e'tiborlaringizga rahmat.
Ограничений